Boshqalik yo'q senda aslo, so'zlaringni rost sevdim. Yolg'on ekan avvalgisi, buni afsus kech bildim. Mening opam bor, mening opam, mening quyoshim, yagona bahorim, chiroyligim, mening jannatim, mening ishonchim, mening yuragim, Alloh menga bergan eng go'zal hadya. Boshda do'ppi, yuzda soqol moda bo'ldimi? O'tayotgan umrimiz uvol bo'ldimi? Aytgin do'stim, borar joying tayin bo'ldimi? Yetib olgan lotereyam jannat bo'ldimi? Ey o'ngga qarab, chapga qarab kino bo'ldimi? Iymon faqat masjidlarda juma bo'ldimi? Bosgan qadam izlarimiz zino bo'ldimi? Ayting do'stlar, bizni hayot o'yin bo'ldimi? Söyleyin o benim gökyüzüm, güneşim. Belki bu dünyaya aşk için gelmişim. Bu benim ecelim, ona yar demişim. Ben ona divaneyim. Aşıklar aşkının yolunda sürünür. Kalpleri o anda ikiye bölünür. Her yerde sevdiği gözüne görünür. Aşkına pervaneyim. Navruz kelibon cümle jahon nozlana nozlana nozlanajakdir. Oftob qizitib asta sekin yozlana yozlana yozlanajakdir. Navruz kelibon cümle jahon nozlana nozlana nozlanajakdir. Oftob qizitib asta sekin yozlana yozlana yozlanajakdir. Bahar bahar keldisin bahor, sen qalblarga nur solding bahor. Go'zal bobu atir gullarni hidlarin taratding sen bahor. Bahar bahar keldisin bahor, sen qalblarga nur solding bahor. Navruz kelibon cümle jahon nozlana nozlana nozlanajakdir. Oftob qizitib asta sekin yozlana yozlana yozlanajakdir. Ay, Palamişler tabikliyim. Kurbayı kıldırma. Haydi biraz ısma. Şükür sana Allah'ım, bugünüme sabahıma. Yüreğimde bir ümit var, sen bakırsan halımıza. Şükür sana Allah'ım, yolumu düz sakla her an. Kalbim yorulsa da bazen sen verirsen bana güman. Topibman mol dunyo, ro'mol olib bermab mana. Bir o'tib choylaringizga shakar qo'shib bermab mana. Men o'sha ko'chalarda yebman oshu ovqat, siz esa bori shu deb qilibsiz menga toqat. Onama onama, bu o'g'lingiz ko'r ekan, asli duoingiz bilan bu o'g'lingiz zo'r ekan. O'lim asli go'zaldir, parda ortidan xabar. Go'zal bo'lmasa vafot etarmidi payg'ambar? O'lim aslida bayram, boshqa bayramni unut. Kelajak Azroilni pokiza holingda kut. Eshikma eshik yurib,
so'ng eshikda o'lim bor. Har ostonada yig'lab, oxirida kulish bor. O'lim aslida go'zal, parda ortidan xabar. Go'zal bo'lmasa edi, o'larmidi payg'ambar. Muhammad Ona, yuragimda simillar og'riq. Hayot girdobida beryapman jon. Doim yaxshilikni istadim, biroq afsus. Jajji qalbda laxta qon. Ezgu tuyg'ularim bo'lmoqda barbod, asli sof yurakka tushmoqda dog'lar. Insof vijdonning bozori kasod. Ona, bu yashashda qolmaydi sabr. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam, kamtargina xokisor odam. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Yelkamga suyaning tog'ingiz bo'lay, dadajon dardlaringizni o'zim olay. Bu hayot yo'llarida, yomg'ir do'llarida, yo'lingiz yoritgan chirog'ingiz bo'lay. Xatolardan charchadim, yolg'onlardan charchadim. Charchadi yuragim, charchadi yuragim, yuragim. Xiyonatdan charchadi onajon, yolg'onlardan charchadi onajon. Senga Alloh yo'lida birodarimdir, sen shuni unutma. Og'ir kunda mendan yuzingni burma, qiyomatda mendan yuzingni burma. O'lim asli go'zaldir, parda ortidan xabar. Go'zal bo'lmasa vafot etarmidi payg'ambar? O'lim aslida bayram, boshqa bayramni unut. Kelajak Azroilni pokiza holingda kut. Eshikma eshik yurib, so'ng eshikda o'lim bor. Har ostonada yig'lab, oxirida kulish bor. O'lim aslida go'zal, parda ortidan xabar. Go'zal bo'lmasa edi, o'larmidi payg'ambar? Shunday zamonlar o'tib ketdi-ya. Qaysi zamonlar? Misol uchun bir hafta oldingi kechagi kunlar. O'z yerimizda ham betashvish yashab yurgandik. Ha, o'sha kunlarni qadriga yetmaymiz. Mening shodligimsan, bolaligimsan. Mening g'ussam o'zing, mening armonim. Qalam ko'tarildi, sahifalar quradi. Shuning uchun yiqilib ketishi aniq bo'lib turgan devorni ushlab qolaman deb o'ylama. Sen suvni oqishidan, shamolni esishidan, shishani sinishdan saqlab qolish imkoniyatim bor edi deb o'zingni g'amga tiqma. Chunki sindimi, demak sinish kerak. Burning yerga ishqalansa ham, dod desang ham shunday bo'lish kerak edi, bo'ldi. Qazo albatta amalga oshadi.
Yillar o'tgandan keyin ko'rasan. O'shunga uylanmaganing to'g'ri bo'lgan ekan. Tushunyapsizmi? Sizni ustingizda qanaqa taqdir bo'lgan bo'lsa, bu yaxshilik siz uchun. O'shuning uchun alhamdulillahi robbil alamin deng. Demasangiz ham shu holat. Desangiz ham shu holat. Alloh senga taqdir qilgan narsa, birodar, albatta yaxshilik bo'ladi. Shunday bo'ldimi? Demak, shunda bitta yaxshilik bor. Meni tasvirga ol, Instagramga qo'yaman. Instagraming bormi? 6 ta obunachim bor, ha? Selfie qilamiz. U millionta like yig'adi.